Bizlarni vujudimizga sababchi bo'lgan voliday muhtaramalarimiz, onalarimiz borlar. Sovuq beshiklarni quchoqlab katta qildilar. Bizlarni boqib ulg'aytirdilar. Ko'pchiligimizni yaxshilik kunlarimizni ko'rolmasdan o'tib ketdilar. Yo Rabbi, bugun duolar qabul bo'ladigan kunda qo'llarimizni ko'tarib, yig'lab turib so'raymiz. Bizni onalarimizni hech qaysisini do'zaxga loyiq qilmagin. Yo Rabbi, onajonlarimizni Hadicha onamizga qo'shni qil. Ular ibodatlarni oz qilgan bo'lsalar, biz sabab bo'ldik. Bizga mehr beraman deb ibodat qila olmadilar. Bolamni boqaman deb senga yuzlana olmadilar. Endi bugungi barcha ibodatlarimizni savobini ularni daftariga yoz. Ulardan o'zing rozi bo'l, ya Rabbi.